Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli dehqonlar. Mana bugun 10-oktyabr 2025-yil. Biz bugungi oziqlantirishni ketma-ketlikda bodringlar boshlab yubordik. Bodringlar уже hosilga kirish jarayonlari boshlandi. Hozir shunaqa holatda. Ko'rishlaringiz mumkin do'stlar, уже meva tugishni boshladi. Ma'lumot u yerda 1 2 3 4 5 6 tagacha biz 5 ta 6 tagacha bodringni olib tashladik. Bodringlar orzi. Bugungi oziqamiz kalsiy nitrat bilan kaliy nitrat. Уже kalsiy ham kerak, уже barglar kalsiy deyapti. Mana buni bir olib qolsa kalsiyga muhtoj bo'ladi. Mevalarga esa kaliy kerak. Ikkalasi qo'shiladi, kalsiy nitrat, kaliy nitrat qo'shiladi. Hozirgi holati. Narigi tomonlar o'rash kerak. Bu yoqlar o'ralganda bachkadan tozalab, o'ralib shunaqa ishlar ketadi. Kapeldan ma'lumot o'rnida har bitta ko'chatga 1,5 grammdan oziqa o'lchab beramiz. Kilosi 1 tonaga 1 kilo 200, 1 kilo kaliy nitrat, 1 kilo 200 kalsiy. Xo'p, har bitta ko'chatga eng kamida yarim litr suv, bo'lmasa 1 litrgacha suv hisoblab beriladi. Hozir biz 1 litrdan sal uzoq ko'proq beramiz, chunki havo issiq. Holatlari yaxshi ketyapti, xudo xolasa. Hosilga kirish jarayonlari boshlandi. Bir 10 kunda o'z mevasini uzishni boshlaymiz, xudo xohlasa. Maydon esa 2200 ta ko'chat ekilgan, orzunavli. Xo'p do'stlar, hozirgacha pashshaga sochdik. Bir marta ko'k kurtka kuya qurti deydi, ana bunaqa yeb ketadi. Ko'k qurt deyiladi o'zbek tilida. Mana bu yoq tepalarda yo'q, sochilgan bunga. Oziqalarni o'lchab keldik. Kalsiy, bunisi kaliy nitrat yaraniki. Bugunga magniy qo'yishmadik, magniy o'zi alohida beruvdik. Quduqimiz to'lyapti. Parningda bu tomonlari. Bu yerda esa o'rab shunaqa ishlar ketyapti. Bu yoqdagilar ham o'sha hosilga kirish jarayonlari boshlandi. Do'stlar, 5 ta 6 ta olganimiz sababi hozir bu pastdan solsa, pastdan bodringlarni olib tashlamasangizlar, tana silab bo'ladi-yu, ildiz sistemasi yaxshiroq ketmaydi. Shu sababli keyin tepadan tashlashi mumkin. Xudo xolasa, pastdan olganmiz. Butalari qalin bo'lib, ildizlari yaxshi yurib, hosildorni yuqori berishga sabab bo'ladi-da do'stlar. Xo'p, kuzatishda davom etinglar. Oziqlantirishni har doim qo'yaman. Nima savollar bo'lsa Telegram guruhiga yo'llanglar. Holatlari yaxshi. Bugungi videolar shu bo'ldi do'stlar. Bizdan yiroqlashmang. Kanalimga a'zo bo'ling. Like bosishni unutmang. Qo'llab-quvvatlanglar.